Mavzuni davom ettirgan holda aytish kerakki, hozirgi pandemiya sharoitida aholi tomonidan birlamchi dori-darmonlarga bo'lgan talab o'sib borayotgani bor gap. Xo'sh, bugun yurtimiz farmatsevtika korxonalari aholi ehtiyojini qanday darajada qanoatlantiryapti? Importyor korxonalar talab yuqori bo'lgan mahsulotlarni O'zbekistonga olib kelishda qanday yo'l tutmoqda? Muxbirimiz poytaxtimizdagi korxonalar misolida holatni tahlil qildi. Gapning ochig'i bir necha oy oldin mamlakatimiz aholisi pandemiyaga ishonqiramay qaragan bo'lsa, bugun kunda vaziyat tubdan o'zgardi. To'g'risi, koronavirusning kirib kelishiga birorta davlat tayyor emasdi. Bugun esa ijtimoiy tarmoqlar qayerdan dori-darmon sotib olish mumkinligi haqidagi muhokamalar bilan to'lgan. Tibbiyot tizimi katta bosim bilan ishlayotgani, joylarda dori-darmon taqchilligi yuzaga kelgani bor gap. Tibbiy atamalar kundalik hayotimizning ajralmas qismiga aylandi. Dastlab dorilar taqchilligi barcha davlatlarda, shu bilan birga O'zbekistonda ham kuzatilgandi, ammo keyinroq O'zbekistonda o'rta va kichik biznes subyektlari o'z faoliyat yo'nalishlarini o'zgartirgan holda niqob, qo'lqop, ko'zoynak, kombinezon va boshqa kerakli vositalarni ishlab chiqarishni boshladi. Bugungi kunga kelib esa COVID-19 virusini davolashda hamda profilaktika qilishda foydalanadigan asosiy dori vositalari va tibbiy buyumlarning taqchilligi yuzaga kelmoqda. Aholining noroziligi juda asosli va adolatli yuzaga kelgan muammolarni imkon qadar qisqa vaqt ichida hal qilish zarur. Mamlakatimizda faoliyat ko'rsatayotgan korxona vakillari bu ehtiyojlarni to'ldirish maqsadida Fanlar akademiyasi institutlari bilan yaqin hamkorlikda dastlabki loyihalarga ilmiy yondashdilar. Dünya çok zor bir zamandan geçiyor hepimizin bildiği gibi. Ma'lumki, dunyo juda qiyin davrni boshdan kechirmoqda. Pandemiya e'lon qilingandan so'ng biz ham Nobel Pharm sanoat xorijiy kompaniyasi o'laroq bir tomondan O'zbekiston davlatining ogohlantirishlarini pandemiya keng tarqalishining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlarni qo'llab-quvvatladik. Boshqa tomondan ishlab chiqarayotgan dori mahsulotlarimiz turlarini kengaytirishni boshladik. Ma'lumki, ushbu virusga qarshi qat'iy bir chora hali yo'q, lekin samarali deb bilingan dorilar bor. Ulardan biri favipiravir moddasi. Favipiravirni davlat ro'yxatidan o'tkazdik. Hozirda ishlab chiqarish bilan bog'liq ishlarni davom ettiryapmiz. Bundan tashqari Azitromitsin antibiotiki ko'p ishlatilmoqda. Azitromitsinni biz zotan pandemiya e'lon qilingan paytdayoq ishlab chiqargan edik. Omborxonalarimizda bor edi. Uni shu kunlarda ham ishlab chiqarmoqdamiz. Xomashyosiga yana buyurtma berdik. U avgust oyining boshlarida nasib qilsa yetib keladi. Azitromitsindan tashqari rivaroxabin va asaltimivir kabi bir qancha dori vositalarini davlat ro'yxatidan o'tkazishni boshladik. Xomashyo ta'minotini yo'lga qo'ydik. Bular O'zbekistonda yetarli darajada ishlab chiqariladi va dorixonalarda doimo mavjud bo'ladi. Nobel Pharm sanoat faoliyatida davom etadi. Pandemiya sharoitida ehtiyoj sezilgan barcha dori vositalarini ishlab chiqaramiz. Sirimas, dunyodagi bir qancha mamlakatlar o'z vaqtida pandemiyaning oldini olishga kechikdi. Yurtimizda bu borada zarur chora-tadbirlar joriy qilinyapti. Buning uchun faoliyat ko'rsatayotgan importyor firma va kompaniyalarga ham bir qancha imtiyozlar berilyapti. Dori modellarining farmatsevtika bozorida doimo mavjud bo'lishi uchun ham, keng miqyosda ishlab chiqarilishi uchun ham ko'mak ko'rsatilyapti. Hozirgi kunda ko'p talab qilinayotgan dorilar, hali sarvotgan o'sha Arbidol, Ergaferon, Plavixle Aleksandr. Shu narsani hozir tezroq imkon darajada hamma chet ellikdan va shartnoma tuzib to'lovlarni tezda amalga oshirib, yetkazib berish maqsadida ketayotgan dorilarning hammasi uzr yo'lga chiqdi. Jarayonlar ya'ni to'xtab qoldi. Ya'ni tansiqlik uchramasligi uchun charterni sharoitlar yaratib berishdi. Shu charterni reysi orqali yana shu tovarlar kirib kelyapti. Bunda hozir bu ketma-ketlikda yetkazib beramiz. Virusni faqatgina xavf-xatarni to'g'ri hisobga olgan holda yo'q qilish mumkin. Epidemiologik vaziyatni har qanday o'zgarishlarga tayyor turish zarur. Ilmiy yondashuv va dori-darmonlarning zaxirasini tashkil etish esa uning taqchilligi va narxlarning sun'iy oshib ketmasligida muhim omildir.